Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli xalqaro press klub muxlislari. Assalomu alaykum, xalqaro press klub o'zining tahliliy dasturlarini davom ettiradi. O'zbekistonda 22-dekabr kuni bo'lib o'tgan saylovlar nafaqat O'zbekiston jamoatchiligida balki xalqaro miqyosda juda katta qiziqishga sabab bo'ldi. Saylovlar juda qizg'in bo'ldi. Asosiy tezislarni aytib o'tamiz. Xalqimiz sezgan 4 ta muhim omil bu birinchi navbatda saylovoldi jarayonlari. Debatlar tashkil qilindi, bahslar bo'ldi. Ayniqsa to'g'ridan-to'g'ri efirlar tashkil qilinganligi odamlarimizni esida qoldi. Ikkinchisi bu ommaviy axborot vositalariga katta e'tibor berildi. Jurnalistlarimiz, blogerlarimiz erkin saylov jarayonlarida ishtirok etdi. Uchinchisi saylovlar natijalari, umuman saylovlar davomida qonun buzilish holatlari yuzasidan birinchi bor Bosh prokuratura va boshqa huquqni muhofaza qilish organlari o'zini munosabatini bildi. Va nihoyat 4-tinchisi yavka masalasi, ya'ni saylovchilarimizning saylovlarda ishtiroki birinchi bor 22 dekabrda 71% ni tashkil qildi va qayta sanab chiqish natijalariga ko'ra 23 dekabrda bu real raqamga, ya'ni 67% ga o'zgartirildi. Va Jaloliddin, O'zbekiston tarixida birinchi marta Markaziy saylov komissiyasi tizimida xalqaro matbuot markazi tashkil etildi va xalqaro press klub xalqaro matbuot markazining bosh axboriy ko'makchisi sifatida 90 kun davomida siyosiy debatlar, to'g'ridan-to'g'ri efirlar tashkil etildi. Hech qachon aytilmagan gaplar aytildi, yondashuvlar qilindi. Kun davomida bir necha marta jonli efirlarda O'zbekiston jamoatchiligi savollarini berdi. Biz umumlashtirib partiya vakillariga, liderlariga va hukumat a'zolariga bu savollarni berdik, javoblarini ham oldik. Va eng muhimi, saylovlardan keyin ham bahs to'xtamayapti. Shuning uchun xalqaro press klub ushbu bahslarni ham o'z maydonida yoritishni maqsad qildi va turkum sessiyalarini tashkil qilyapti. Shu munosabat bilan bugun xalqaro press klubga nufuzli spikerlarni taklif qilganmiz. Ruxsatingiz bilan ularni tanishtirib o'tamiz. Sodiq Safoyev, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat raisining birinchi o'rinbosari. Abdulaziz Komilov, O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri. Akmal Sayidov, Inson huquqlari milliy markazi direktori. Mahmud Istamov, Markaziy saylov komissiyasi raisining o'rinbosari hamda Eldor Aripov, strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti direktori. Hurmatli spikerlar, xalqaro press klubga xush kelibsiz. Va tabiiyki, xalqaro press klubda O'zbekistondagi xalqaro tashkilotlar, xalqaro missiyalarning rahbarlari va hurmatli elchilarimiz va albatta ommaviy axborot vositalari vakillari ham ishtirok etyapti. Birinchi savolimiz Sodiq Xalqovich sizga bo'ladi. Sizningcha mana shu bo'lib o'tgan 22-dekabr voqealarining asosiy siyosiy xulosalari qanday va O'zbekiston tarixida bo'lib o'tgan ushbu saylovlar shu paytgacha bo'lib o'tgan saylovlardan nimalari bilan farq qildi? Yirik siyosatchilar, nufuzli, obro'li xalqaro miqyosdagi siyosatchilar ushbu saylovlarga qanday munosabat bildirmoqda? Agar aniq misollar bilan bo'lsa, fikrlar yaxshi bo'lardi. Rahmat, marhamat. Men o'ylaymanki, o'rinli bo'ladi bugun butun xalqimizni, yurtdoshlarimizni aytib o'tgan shu 22 dekabrda muhim hodisalar bilan tabriklashga va o'ylaymanki, bizni mamlakatimiz muhim davondan, muhim sinovdan o'tdi. Va bundagi men fikrimcha asosiy xulosalar, siyosiy xulosalar quyidagilardan iborat. Birinchidan, saylovlar, ularga tayyorlanish jarayoni, ularni o'tkazish va xalqni u yerdagi ishtiroki bu jarayonda bizdagi bo'layotgan islohotlarni chuqurlashib borayotganini va ular ortga qaytmaydigan tus olayotganini yaqqol ko'rsatdi va eng muhimi davlat rahbariyatini mana shu islohotlarni ishchilik bilan davom ettirishga qat'iyat, siyosiy irodasi mavjudligini aytib o'tdi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining parlament assambleyasini bu yerdagi missiyasini raisi Hendrikson xonimlari shuni aytdilarki, men shuni guvoh bo'ldimki, mamlakat o'zgarib bormoqda, jamiyat o'zgarib bormoqda. Albatta, bu oson emas. Lekin demokratiya bir kechada shakllanmaydi, lekin jarayon boshlanganligini va ishchilik bilan davom etganini men guvoh bo'ldim deganim bu nihoyatda muhim xulosa va e'tirofdir. Ikkinchi xulosa. Birinchi bor biz xalqimizni to'laqonlik o'z siyosiy irodasini ifoda etganini guvohi bo'ldik. Bu yerda xalqimiz yangilanayotgan ichki va tashqi siyosatiga, rahbariyatning siyosatiga o'z bahosini berdi. Siyosiy sinovda ishtirok etib, saylovlarda ishtirok etib, bu islohotlarni
kabul etkenliğini ve kollab kollab etkenliğini tam manada kursattı. Bana biz isimizde var, pres konferansı davrıda YHKT'nin parlament asambleyasının prezidenti Cenab-ı Georgi Tsereteyli şunda etti ki, ben uz gözümle kurdum, joylarda adamlar 15-20 minut, hatta ki yarım saatle kutup standlarını aldı da her bitti namzatlarını sinçkilep o'rganib o'z irodasini bildirdi va u yoki bu partiyaning siyosiy platformasiga o'zini qarashlarini bildirdi degan. Bu ham nihoyatda muhim e'tirof va men o'ylaymanki bugun biz shuni tan olishimiz kerakki, bu saylovlarni xalqimiz tan oldi. Bilasizlarmi, hattoki berilayotgan e'tirozlar, tanqidlar bu ham manfaatdorlikni, daxldorlik hissini ko'rsatadi. Ilgari paytda mana esimizda bor, men o'zim bilaman, joylarda bo'layotgan saylovlarga, ayniqsa tuman, shahar, viloyat kengashlariga bo'lgan saylovlarda aholini uncha qiziqish katta emas edi. Nafaqat aholini, hattoki bir payt, mana ochiqini aytaylik, hattoki saylangan deputatlar o'zi saylanganligini bilmagan holatlarim esimizda. Mana bugun odamlar nafaqat ishtirok etyapti, balki kuzatib bormoqda. Bu bizni islohotlarimizning eng katta yutuqlaridan biri. Üçüncü xulosa şundan iborat ki, mana bunu biz katta mamnuniyatla etişimiz kerak. Bu saylovların tayyorgarlik nihoyatda muhim bir xalqaro hamkorlikni yangi sifat nuqtai nazaridan pog'onaga ko'tarilganini ko'rsatdi. Biz shuni mamnuniyatla etişimiz kerak ki, barcha bizni hamkorlarimiz, ham bevosita bizni qo'shni bo'lgan davlatlarimiz, MDH davlatlari, ham G'arb davlatlari, ham Osiyo davlatlari bu yerda sidqidildan nafaqat bir qandaydir kuzatuvchi, balkim lekin hamkor bo'lib, shu saylovlarni yuqori darajada o'tkazishga yordam berish nuqtai nazaridan va biz bugun minnatdorchilik bildirishimiz kerak Yevropada hamkorlik xavfsizlik tashkilotiga, Birlashgan Millatlar tashkilotlariga, MDH tashkilotiga, ularni parlament assambleyalariga, Shanghay hamkorlik tashkilotiga bu saylovlarda ishtirok etganlari uchun va buni demokratik jarayonimizni chuqurlashtirganini e'tirof etganlar uchun. Men o'ylaymanki, mana xonim Zulfiyadan gaplari bo'yicha u kishi oldingi saylovlarda ham ishtirok etgan edilar, ilgarigi saylovlarda va u kishining e'tirofi bo'yicha eng muhim o'zgarishlardan biri mamlakatdagi muhit. Men o'zim ko'rdimki, 15-yildagi bo'lgan saylov bilan mana bugungi saylovlarning orasida boshqa mamlakatda biz ishtirok etdik. Mana bu ham nihoyatda katta e'tirof deb bilaman. Undan keyin men o'ylaymanki, bu saylovlarning muhim ahamiyati shundaki va bu kelajakka bir ko'prik sifatida men aytmoqchiman. Bu bo'lajak saylovlarga yuqori standart, tamoyil, andozalarni yaratdi, pretsedentni yaratdi. Endi bundan keyingi saylovlar ilgarigicha o'ta olmaydi. Biz o'zimiz uchun yangi planka qo'ydik. Mana endi bu bizga yangi texnologiyalar kirib keldi. Siyosiy texnologiyalar, yangi bir usullar mana sizlarni yordamingizda amalga oshdi va bu nihoyatda muhim g'alabadir. Va undan keyin yana bir shuni xulosani aytmoqchimanki, albatta, bu saylovlar O'zbekistonni xalqaro dunyodagi yangi qiyofasini shakllantirishga, uni imijini yaxshilash uchun nihoyatda muhim qadam bo'ldi va bu ahamiyati shundan iboratki, o'zidan o'zi O'zbekistonni reytinglarini, shu jumladan iqtisodiy reytinglarini yuqorilashga olib keldi. Mana qaranglar, aynan shu saylovlarga bag'ishlangan nufuzlik Economist jurnalida ikkita maqola chiqdi. Men shuni aytishim mumkinki, har bitta ish odami, biznesmenlar Economistni kanda qilmasdan o'qiydi har doim. Va u yerdagi berilgan e'tirof, ya'ni O'zbekiston islohotlar nuqtai nazaridan yilning mamlakati deb tan olingan va bo'layotgan saylovlar albatta ular bekusur bo'lgani yo'q. Ular ham shuni e'tirof etyapti, lekin shu bilan birga muhim qadam, taraqqiyot safari qadam bo'lganligi e'tirof etganligi O'zbekistonni reytingi uchun nihoyatda muhim edi va albatta bu O'zbekistonni hozirgi Markaziy Osiyodagi mavqeini, pozitsiyasini, yirik hamkorlar bilan bo'lgan pozitsiyamizni mustahkamladi. O'zbekiston uchun bu nihoyatda muhim qadam bo'ldi va nihoyat oxirini men yakun sanab etmoqchiman. Xulosalardan biri shu bo'ldiki, O'zbekistonda yangi parlament barpo etildi. Yangi avlod, yangi generatsiyadagi siyosatchilar parlamentga keldi. 70% birinchi marta saylovdan o'tdi va eng muhimi bularning ichida islohotlarga sadoqatlik va mamlakatimizning siyosatini
qo'llab-quvvatlaydigan odamlar, ya'ni shu modernizatsiya borasidagi o'ylaymizki, kelajakda parlamentning funksiyasini bajarib, mamlakatimizni ravnaqiga o'z hissalarini qo'shadi. Abdulaziz Hafizich O'zbekistondagi parlament saylovlari natijasini 23 dekabr kuni Shanghay hamkorlik tashkiloti, MDH davlatlari parlament assambleyasi va boshqa tashkilotlar, xususan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti ham o'z xulosasini berdi. Shu nuqtai nazardan sizni mana shu xulosalarga munosabatingiz. Marhamat. Xorijda tashkil etilgan saylov uchastkalarida jami 112411 nafar fuqarolarimiz o'z konstitutsiyaviy huquqlaridan foydalanishga muvaffaq bo'ldilar. Ya'ni hech qachon munchalik ishtirok etmagan biz fuqarolar O'zbekistonga birinchi marta mana shunchalik 750 yaqin chet davlatlardan kuzatuvchilar kelishdi. Bu yirik buyuk davlatlardan, Rossiya Federatsiyasidan, Amerika Qo'shma Shtatlaridan, Xitoydan, o'zimizni Markaziy Osiyodagi qo'shnilarimizning vakillari, mintaqadagi qo'shnilarimiz Hindiston, Pokiston, Eron va boshqa davlatlarning vakillari faol ishtirok etishdi. Yevropa xavfsizligi va hamkorlik tashkilotini, masalan, demokratiya institutlari va inson huquqlari byurosi. Bularni vakillari missiyasi anchadan beri O'zbekistonda ishlarini o'bordi va yaqinda mana bu yerda aytib o'tilgandek shu byuro o'zini dastlabki xulosalarini tayyorlab bizga yetkazishdi. Butun dunyo tan oldiki, yangi O'zbekiston barpo etilyapti. O'zbekistonda yangi chehrasi paydo bo'lyapti xalqaro maydonda. Biz oldimizda juda ko'p masalalar turibdi. Bu nimadan iborat? Birinchidan, bu saylov jarayonini takomillashtirish bu doimiy jarayon. Buni hech qachon qandaydir bu harakatni yakuniy bekati bo'lmaydi. Hech kim ayta olmaydiki, mana biz hozir mukammal saylov o'tkazdik, hech qanday kamchilik yo'q. Shuning uchun olam guliston bemalol endi bu yerda yashayveramiz. Bu jarayonda albatta davom etish kerak. Nega deganda, oldimizda ko'p maqsadlar turibdi. Shu nuqtai nazardan biz mana shu dastlabki OBSEni missiyasini bergan shu tavsiyalariga juda jiddiy qaraymiz va kerakli xulosalarni chiqaramiz. Zuleyta xonimlar bilan bir necha marta uchrashuv o'tkazdik va mana shu dastlabki hisobotlar bo'yicha, dastlabki xulosalar va tavsiyalar bo'yicha fikr almashdik. Biz shu hamkorlik natijasida shunga kelishdikki, mana yaqinda 1-2 oydan keyin oxirgi mana shu xulosalar chiqqandan keyin biz yana bir bor uchrashamiz, kelishib olamiz, qaysi yo'nalishlarda biz hamkorligimizni davom etamiz. Va hattoki kerak bo'lsa o'ziga yarasha qandaydir dastur va yo'l xaritasini tashkil etamiz. Shu dasturga bu yerda bo'lgan tavsiyalar, bu yerda bo'lgan nasihatlar hammasini kiritib biz hamkorligimizni davom etamiz. Bu berilgan tavsiyalar, tanqidiy xulosalar bu biz uchun qandaydir tahdid emas. Qandaydir hech qachon hal bo'lmaydigan muammolar emas. Bu biz uchun yangi imkoniyatlar. Mana shu imkoniyatlardan biz foydalanishimiz kerak. Mana shu turli yo'nalishlarda. Birinchidan, xalqaro tajribani o'rganib, saylov qonunchiligini takomillashtirish. Ikkinchidan, huquqiy ta'limni rivojlantirish. Uchinchidan, siyosiy demokratik islohotlarni poydevorini mustahkamlash. Bir shu fursatdan foydalanib sizlarga bir misol keltirmoqchi edim. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'z paytida saylov o'tgandan keyin mana shu OBSE vakillari juda tanqidiy xulosalar chiqazib Kongressga yuborgan. Kongress bular bilan uchrashgan va davlat departamenti ham bular bilan uchrashib, mana shu hammasini chuqur o'rganib, natijasida saylovlarni jarayonni takomillashtirish huquqlariga yangi o'zgarishlar kiritilgan. Akmal Xolmatovich, saylov ovoz berish bu avvalo huquq.
Nima deb o'ylaysiz? 22 dekabr kuni o'zbekistonliklar mana shu huquqidan qanday foydalandi? Va kamchiliklar, qoida buzilishlar bo'ldi. Huquq tashkilotlari rahbarlari buni tan oldi va o'rganishyapti. Shu muammolardan kelib chiqib, saylov qonunchiligiga, umuman inson huquqlari qonunchiligida qanaqadir o'zgarishlar sezmayapsizmi? Va xalqaro kuzatuvchilar, xalqaro tashkilotlar qandaydir milliy markazga yoki o'zingizga shu bo'yicha tavsiyalar bilan murojaat qildimi? Agar yaxshi bo'lardi, aniq misollar keltirsangiz, sizga rahmat. Bu saylovlar oldingi saylovlardan farqli olarak 4 guruhdagi huquq subyektlariga imkoniyat yaratdi. Birinchi, har bir fuqaroga. Har bir fuqaro o'zining muhim konstitutsiyaviy siyosiy huquqini amalga oshirish imkoniyati berildi. Keyin saylovlarda ishtirok etish bu ixtiyoriy. Xohlasa ovoz beradi, xohlasa ovoz bermaslikning o'zi ham huquqidan foydalanish. Shuning uchun ham 65% biz xohlamadik 99% qilish. Foydalanmaslik ham huquq hisoblanadi. Masalan, men boyiga misol keltirmoqchiman. Men nasha Belgiya senatining sobiq rahbari Braki janoblari bilan uchrashdim. Ular aytdiki, mana bizda Belgiyada saylovda qatnashmasa jarimaga tortiladi. Saylovlarda ishtirok etish har bir fuqaro uchun majburiy hisoblanadi. Bu huquqim. Bu mana bu o'ylaymanki, inson huquqlarini cheklash deb hisoblayman. Xohlasa ishtirok et. Mana shu Braki javoblari bitta narsani aytdi. Bitta taklifni aytdi. Men ko'p joylarda kuzatdim. Tuman, shahar, viloyat va qonunchilik palatasi bo'lganda hammaligi bitta yashikka tashlashdi o'zligini byulletenlarni. Balki shuni 3ta yashikka qilsa yaxshi bo'larmi degan bir amaliy taklif etdi. Tuman nomzodlariga, viloyat va respublika. O'ylab chiqsa bo'ladi. Ikkinchi taklifni etdi. Sizlar juda ham to'g'ri qilgansizlar, qonunliklardan exit poll degan institutni qo'llamaysizlar dedi. Men mana shu exit pollni qo'llanishga tubdan qarshiman. Nega deganda deydi, har bir fuqaroning yashirin ovoz berish huquqi bor. Bu exit pollni natijalaridan turli xil maqsadlarda foydalanish mumkin. Shuning uchun degan, mana shunga o'xshagan juda ham aniq takliflarni hatto men yozma-yozib beraman dedi. Yana bitta narsa aytish kerakki, bu men aytdimki, shaxsning huquqlari fuqaroning, ikkinchisi siyosiy partiyalar. Mana shu fuqarolarning siyosiy partiyalarga birlashishi va partiyalar bu gal yangi bir nima deydi qiyofada o'zlarini namoyon etishga harakat qilishdi mana shu debatlar misolida. Lekin men o'ylaymanki, partiyalar har qonunchilikda berilgan imkoniyatlardan to'la foydalana olmadi, afsuski. Uchinchisi, men aytamanki, bu fuqarolik jamiyati institutlari. Fuqarolik jamiyati institutlari ham mana shu saylovlarda faol ishtirok etishdi. Ayniqsa masalan fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari tomonidan ularning kuzatuvchilarining ishtirok etishi yoki yaqindagina qabul qilingan volontyorlik to'g'risidagi qonun asosida fuqarolarning ham kuzatuvlarda ishtirok etishi, ya'ni ularning ijtimoiy faolligini bitta ko'rsatkichi bo'lib hisoblanadi. Akmal Xilmatovich, bitta qisqa savolimiz bor. Mana siz ovoz bermaslik ham huquq dedingiz. Bu bizni siyosiy debatlarda ham juda ko'p yangradi. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston saylovidagi ovoz berish byulletenida ovoz bermadim yoki barcha partiyalarga qarshiman degan punkt kirishi mumkinmi? Endi xalqaro saylov tajribalarida bu bor, ba'zi tajribalarni o'rgandik biz. Men aytaymanki, qatnashmaslikning o'zi ham huquq, umuman kelmadi. Kelganda mana shu 5ta partiyani dasturiga qo'shilmasa, qo'shilmasligi ham uning huquqi. İştirak etmesliği hem, iştirak etip koşulmasliği hem mümkün. İştirak etken de, umman, ne dedi, halis kalışı hem mümkün ve karşı hem buluşu mümkün. Ma öyleyim ki, bana şu, bana şunu okşagan. Bilas mı, bana şu berilgen tavsiyelerinin akseriyatı, bana şu sayılı ocarındaki təşkili cihatlarını takamlaştırıp karatılgan. Bu masalaya, mesela dikkat bulan organım çıkışıya dikkatke saza var. Arziydigan misollardan bittasini bilaman. Rahmat. Mahmud Shuhratovich, mana xalqaro kuzatuvchilar, umuman ommaviy axborot vositalari bu yilgi saylov jarayonlarini ta'kidlashdiki, Markaziy saylov komissiyasi haqqiligi oshganligidan dalolat berishdi va buni e'tirof etishdi. Va aytingchi, Amerika ovoziga bergan intervyuingizda Markaziy saylov komissiyasi hukumat qo'lidagi qo'g'irchoq emas degan fikrni bildirgan edingiz va ijtimoiy tarmoqlarda katta bahsga sabab bo'ldi. Haqiqatda shunaqa bo'ldimi? Mana shu saylovlarda
birinchi bor ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlarimiz, blogerlarimiz erkin ishtirok etishdi. Hattoki saylov uchastkalarida o'zlarining faoliyatlarini olib borishlariga katta imkoniyatlar yaratildi. Foto, video qurilmalardan erkin foydalanishdi va tabiiyki, internetdan foydalanilganda kamchiliklar namoyon bo'ldi. Bu aslida oldin ham bunda kamchiliklar bo'lgan. Va bu borada Markaziy saylov komissiyasi huquqni muhofaza qilish organlari bilan qanday samarali hamkorlikni yo'lga qo'ygan? Bu haqida ham fikringizni bilsak, marhamat. Rahmat. Haqiqatan ham mana Navbahor o'tiribdilar, Amerika ovoziga bergan intervyuda o'sha Markaziy saylov komissiyasi bu hukumat qo'lidagi o'yinchoq emas degan gapim ko'p munozaraga, muhokamaga sabab bo'lgandi. Bu ham to'g'ri. Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor edi, chunki bu bizda o'sha oldingi yillarda o'tkazilgan saylovlardan bir qolgan stereotip. Biz bilamiz, o'tgan galgi saylovlarda biz o'sha saylovlarni demokratik o'tgan to'g'risida ko'p bong urib gapirardik. Aslida bu pseudo demokratik saylovlar bo'lardi. Biz 90% li yavka bilan odamlarimizni, xalqaro hamjamiyatni bir ajablantirmoqchi bo'lar edik. Shu uchun bu yilgi saylovlarda biz asosiy vazifamiz mana shu stereotiplarni buzishga qaratildi. Shu uchun biz mana press klubda ko'p debatlar tashkil qilindi. Markaziy saylov komissiyasi o'zining faoliyatini ochiq, oydin, oshkora amalga oshirdi. Barcha majlislari bu ommaviy axborot vositalari ishtirokida tashkil etildi. Va umuman saylov fanida ilgari faqat nazariyada mavjud bo'lgan bir institutlar, o'sha takroriy saylov institutlari bizda amaliyotda qo'llanib ketdi. Uchastka saylov komissiyalarining qarorlarini bekor qilish, saylov natijalarini haqqi emas deb topish degan normalar bo'yicha prezident yaratildi. Va men o'ylayman, ilgarilari bizda o'sha qo'shtirnoq ichida ideal saylovlar o'tgan bo'lsa, bu galgi saylovlarda biz albatta kamchiliklarni ochiq-oydin tan olib, muhokama qilib, ularni yechimi ustida ishladik. Agar qonun buzilish holatlari ro'y berayotgan bo'lsa, ularni o'sha tegishli huquqiy mexanizmlar orqali aybdor shaxslarning javobgarlik masalasini hal qiladigan bo'ldik. Saylov natijalarini qayta ko'rish bo'yicha saylov komissiyalari qaror chiqara boshladi va men o'ylayman, agar biz Markaziy saylov komissiyasi mana shu oldingi qolgan stereotiplarni oz bo'lsa-da buzishga harakat qilgan bo'lsa, biz o'zimizni missiyamizni bajargan deb hisoblaymiz, chunki bu saylov jarayoni bu ko'p davom etadigan jarayon. Bu bitta saylovda biz birdan odamlarimiz bunga ishonib qolmasligi ham bu aniq. Bu biz kelajakda o'zimizni faoliyatimizda albatta shu yo'nalishda davom ettiramiz va albatta O'zbekistonda saylovlar o'sha ideal demokratik tarzda o'tishiga odamlarimizni ishontirishga harakat qilamiz. Albatta bugungi ochiq, oshkora siyosat yuritilayotgan davrda, ommaviy axborot vositalariga keng imkoniyat, erkinlik berilayotgan davrda bu joylarda o'sha qonun buzilish holati bo'layotgan bo'lsa, bular ommaga oshkor bo'lishi ehtimolini biz albatta taxmin qildik. Bunday bo'lishini ko'zimiz yetdi bunday bo'lishiga va albatta buni oldini olish choralarini ko'rdik. Qaysi ma'noda o'sha ommaviy axborot vositalarida har xil insinuatsiyalarni oldini olish maqsadida biz axborot makonini rasmiy xabarlar bilan to'ldirish masalasiga e'tibor qaratdik. Shu uchun o'sha saylov kuni hurmatli bosh prokurorimiz, ichki ishlar vazirimiz, oliy sud raislarimiz o'zlarining matbuot anjumanlarida o'sha har bir holat bo'yicha o'zlarining qat'iy reaksiyalarini va o'sha ko'rilgan choralar to'g'risida axborot xabar berib turdilar va aynan mana shu tizim o'sha joylarda barcha qonun buzilish holatlari bo'yicha tezkor chora ko'rish imkonini berdi. Mahmud Shuratovich, Markaziy saylov komissiyasi ham xalqaro kuzatuvchilarni, xalqaro tashkilotlar missiyalarini dastlabki xulosalarini oldi. Mana shu xulosalarda Markaziy saylov komissiyasiga qanday tavsiyalar berilgan va qaysilari navbatdagi saylovlarga joriy qilinadi? Mana demokratik institutlar inson huquqlari byurosi missiyasining ham dastlabki kuzatuvlari, natijalari e'lon qilindi. Biz tushunishimiz kerak, ularda yana 2 oylik muddat bor, o'zlarini kuzatuvlarini yanada umumlashtirib, o'sha fevralning oxirigacha ular yakuniy hisobotlarini taqdim qiladi va o'shanda o'zlarining tavsiyalarini beradi. Biz albatta o'sha yakuniy xulosalar, tavsiyalar bo'yicha olingandan keyin ularni xalqaro ekspertlar ishtirokida, o'zimizda milliy kuzatuvchilar ishtirokida bularni keng muhokama qilishga, katta bir xalqaro
konferansiya chaqirishga tayyormiz. Men aytmoqchi bo'lganim, bu galgi saylovlarda xalqaro kuzatuvchilardan ham ko'ra o'zimizning milliy kuzatuvchilar ulardan kam faoliyat yuritgani yo'q. Mana bizda o'sha fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari kuzatuvchilari faol ishtirok etib, biz albatta ularni ham yakuniy hisobotini intiqol bilan kutyapmiz. Albatta bu jarayon, saylov jarayoni to'xtovsiz jarayon. U doim mukammallashib borishi kerak va biz bu yo'nalishda albatta ishimizni davom ettiramiz. Rahmat. Eldor Tahirovich, saylovlarni tashkil qilishdi, ularni shaffof, oshkora, o'sha transparentlik kabi demokratik tamoyillarga asoslanib o'tkazilishida ikkita muhim omil bo'lsa, birinchisi bu ommaviy axborot vositalarini erkin ishtirok. Ikkinchisi aytib o'tildi, o'sha xalqaro tashkilotlarni to'liq missiyasida tashrif buyurishi va o'zlarini kuzatuvlarini olib borishi. Aytingchi, bu yilgi saylovlarda xorijiy ommaviy axborot vositalarini fikrlari qanday bo'ldi? Мы в Институте стратегических и межрегиональных исследований очень внимательно отслеживали реакцию в мире на выборы в Узбекистане. И хочу сказать, что то, что мы увидели, какая реакция была, масштаб этой реакции, я думаю, можно сказать, что это носило в целом беспрецедентный характер. Мы, в общем-то, прогнозировали, что интерес будет повышен, тем более, что в преддверии выборов было опубликовано огромное количество материалов, посвященных анализу хода реформ, которые реализуются в Узбекистане под руководством уважаемого Шавката Миромановича, подготовки к выборам. Здесь уже было отмечено, например, материал, который был подготовлен ведущим британским журналом Economist, который назвал Узбекистан страной года. Было еще огромное количество такого плана статей. France 24 подчеркнул, что в Узбекистане впервые пройдут выборы при президенте-реформаторе. Все это подогревало определенный интерес, но в день голосования то, что мы увидели, это действительно интерес был колоссальный. Практически все ведущие зарубежные средства массовой информации, информационные агентства, Associated Press, Reuters, Deutsche Welle, все освещали выборы. Даже если посмотреть по географии, интерес к выборам проявили такие страны, которые достаточно далеко от Узбекистана расположены, например, Панама или Нигерия. В целом в Узбекистане, вы знаете, выборы освещали около 1000 журналистов, 135 из зарубежных стран, которые представляли 70 стран мира. Это практически половина Организации Объединенных Наций. И если проанализировать характер публикации, то здесь тоже можно увидеть очень большую разницу с тем, что мы имели в прошлом, например, в ходе освещения прошлых парламентских выборов. Если раньше это были очень скудные такие информационные сообщения, которые просто констатировали факт выборов, то сейчас мы увидели полноценные аналитические репортажи, которые содержали комментарии и представителей ЦИК, и представителей политических партий, и простых граждан, которые делились своим мнением в отношении выборов, делились своими ожиданиями в отношении выборов. И в этом плане, я думаю, это сильно отличалось от того, что мы имели в прошлом. В целом, вот если проанализировать все выводы, которые были сделаны, конечно, были и материалы, которые содержали определенные критические оценки, но главный вывод, я думаю, во всех этих публикациях заключался в том, что выборы показали, что Узбекистан сделал громадный шаг вперед. Вперед в плане дальнейшего продвижения демократических реформ, в плане углубления политических реформ. И я думаю, это очень важно. Все СМИ констатировали также, что общество очень сильно поменялось. В общем, было видно, что люди откликнулись на призыв президента поменять страну, реформировать страну. И те, кто пришел на избирательные участки, они пришли не потому, что надо было прийти, а потому что они чувствовали действительно внутреннюю потребность отдать свою голос, высказать свое мнение, внести свой вклад в будущее страны. И здесь говорилось по поводу нескольких публикаций Economist. Один из них сделал такой вывод о том, что выборы в Узбекистане, если раньше президент Узбекистана ассоциировался больше с проведением экономических реформ, то после выборов стало ясно, что в Узбекистане отдается приоритет также и глубокой политической трансформации. Я думаю, это очень ярко характеризует в целом ситуацию в современном Узбекистане, где реализуются системные реформы, направленные не только на повышение экономического благополучия населения, но и обеспечение их прав и свобод.
Еще на одном моменте я хотел остановиться. На что, в принципе, обращали внимание зарубежные специалисты, зарубежные СМИ, освещая выборы? Здесь уже, в принципе, об этом говорилось. Прежде всего, это беспрецедентная активность журналистов в освещении выборов, блогеров. Они действительно стали очень таким эффективным мостом, который соединил между собой, с одной стороны, избирателей, с другой стороны, политические партии, кандидатов в депутаты. Именно благодаря журналистам население смогло поближе узнать и программы политических партий, и лидеров политических партий, то, с чем они выступают, то, с чем они идут в народ. Очень важно то, что обращали внимание зарубежные специалисты, это то, что блогеры, в общем-то, поднимали проблемы, нарушения. И очень важно то, что государственные органы реагировали на них, не стремились замолчать эти проблемы, не стремились скрыть эти проблемы, а стремились решить эту проблему. Это тоже очень важно. Все говорили о том, что впервые даже были такие оценки, что выборы в Узбекистане проходят в прямом эфире. Это благодаря работе, которую проводил пресс-клуб, это благодаря политическим дебатам, которые проходили в прямом эфире. Это абсолютно новое явление для Узбекистана. Это стало мощным таким новым дополнением для политического контекста нашей страны. И, конечно же, обращали внимание на то, что низкая явка, о том, что здесь уже звучало, о том, что в 25 округах будут перевыборы. Звучал даже пример Джизака, где из 6 округов только в одном приняты голосование признано легитимным, о том, что лидер политической партии, одной из политических партий, вынужден идти на второй тур. Я думаю, все это очень разрушает те стереотипы, которые складывались об Узбекистане. И действительно демонстрирует, наглядно демонстрирует то, что реформы, которые проводит президент, уважаемый Шавкат Мирамонович, они дают результат, они действительно меняют общество, они действительно продвигают те реформы, которые все ждут. Bugün ham odatdagidek mahalliy va xorijiy jurnalistlar qatnashyapti. Keling, savollarni eshitamiz ulardan. Marhamat. Savolim prezident bilan gaplashgan bo'lsangiz, qanday fikrda davlat rahbari saylov qanday o'tgani xususida va ayniqsa kamchiliklar, deylik, xalqaro hamjamiyat berayotgan baho haqida. Katta rahmat. Prezidentimiz saylovda bevosita ishtirok etdilar, hammamiz buni ko'rdik. Ishtirok jarayonida xorijiy va O'zbekiston axborot ommaviy axborot vositalari bilan qisqagina bo'lsa uchrashuv bo'ldi va u yerda asosiy fikrlar bildirildi birlamchi. Va menimcha bu o'sha kuni kifoya bo'lgan. Umuman olganda bo'lib o'tgan saylovlar bizning jamiyatimizda hech mubolag'asiz O'zbekiston tarixida nihoyat muhim ahamiyatga ega bo'lgan hodisa bo'ldi. Ularni balkim chuqur tahlil qilish kerak, har tomonlama o'rganish kerak. Umuman olganda muhtaram prezidentimiz qandaydir hodisalarga shoshilib javob beradigan yoki bir qandaydir harakatlarni shoshilib qiladigan davlat arbobi emas. Chuqur tahlildan keyin yakunlovchi xulosalar chiqqandan keyin barcha ham xalqaro tashkilotlarni ham o'zimizni ichki kuzatuvchilarni albatta kelajakda katta bizni oldimizda turgan hodisalar bo'ladi. Shu jumladan davlat rahbarini parlamentga yildagi murojaati va shunda menimcha chuqur tahlilga asoslangan baholar beriladi. Baholasalar. O'zi nobahor shuni aytishimiz kerakki, mana o'tgan saylovlarni konsepsiyasini, falsafasini biz prezidentimizni O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga bag'ishlangan tantanali majlisdagi ma'ruzada o'sha yerda topshirib bilishimiz mumkin. U yerda prezidentimizni bu saylovlarni ahamiyati va ularni andozalar, tamoyillari juda chuqur belgilab berilgan. Ikkinchidan, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu oxirgi haftalar mobaynida prezidentimiz saylovlarga kelgan bir qator kuzatuvchilar va missiyalarni rahbarlari bilan, shu jumladan Zulayetta xonimlar bilan, ya'ni Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotini demokratik va inson huquqlari demokratiya va inson huquqlari byurosini rahbari bilan, missiyasi bilan, janob Seletelim bilan, ya'ni xuddi shu tashkilotni parlament assambleyasini prezidenti, MDH davlatlarini missiyasi va janob Lebedev bilan uchrashganlarda shu saylovlarga o'z munosabatlarini bildirganlar va ular matbuotda, menimcha,
o'z ifodasini topgan. Muhtaram prezidentimiz saylovlar bo'yicha 4 ta narsaga e'tibor berdilar. Mening fikrimcha, mana shu saylovlar e'lon qilingandan keyin birinchisi bir necha marta ta'kidladilar, bu saylovlar O'zbekiston uchun imtihon, O'zbekiston xalqi uchun katta imtihon bo'ladi degan birinchi fikr aytdilar va shu yerda saylovlarning O'zbekistonni demokratik taraqqiyot uchun qanchalik ahamiyatga ega ekanligi urg'u berdilar. Bu birinchisi, ikkinchisi aytdilarki, mana bu saylovlar xalqimizni biz olib borayotgan islohotlarga munosabatini ko'rsatadi. Mana shu xalq o'zi ichki siyosatimizdagi ishlarimizga baho beradilar. Bu ikkinchisi. Uchinchisi aytdilarki, mana bu saylovlar yangi O'zbekistonni xalqaro hamjamiyat tomonidan ishlariga yana bir marta bahosini yoki uni munosabatini ko'rsatadi dedilar. Va to'rtinchisi aytdilarki, bu saylovlar yangi O'zbekistonni yangi parlamentini shakllantiradi. Yangi parlament esa mana shu xalqimizni orzu umidlarini oqlashga kelish kerak. Endi siyosiy partiyalarning asosiy vazifasi va'dani berdilar mana saylovoldi dasturlarida. Uni hayotga qanday tatbiq etishlikni mana shu yangi parlament ko'rsatib berish kerak degan fikrlarni aytdilar. To'g'ri, hozir aynan saylovlar haqida gap ketyapti, lekin imkoniyatdan foydalanib bir savolim bor sizga. 29 noyabrda Toshkentda juda katta mintaqaviy tadbir bo'lib o'tdi. Markaziy Osiyo rahbarlari yig'ildi. Toshkent uchun bu qanchalik muhim va qizig'i Toshkent mana shu muloqotning qay shaklda davom etishini, qanday bir mexanizmga aylanishini xohlaydi. Umuman Markaziy Osiyo rahbarlari orasidagi hozirgi dialogining keyingi deylik bosqichlari qanday bo'lishini kutyapsiz? Bu uchrashuvlar qaysi darajada, qaysi shaklda? Bu maslahatlashuv summitlar, maslahatlashuv uchrashuvlar. Ya'ni kun tartibida qandaydir buni institutsionalish masalalari hozircha yo'q bugungi kun tartibida. Lekin biz Toshkentda bo'lgan uchrashuvda juda bir aniq, to'liq reglamentni qabul qildik. Prezidentlarimiz bu reglamentni tasdiqlashdi. Bu o'ziga yarasha qandaydir tartib-intizom tug'diryapti. Bu nimadan iborat? Birinchidan mana shu prezidentlar uchrashuvidan oldin ekspertlar uchrashib, mana shu kun tartibini, boshqa masalalarni kun tartibiga kiritadigan masalalarni, muammolar atrofida fikr almashishadi. Bulardan keyin tashqi ishlar vazirlari kun tartibini qaysi darajada, qaysi masalalarni ko'tarish mumkin bo'ladi va aniq qanday qarorlar qabul qilinish mumkin, mana shu masalalarni ko'rib chiqishadi. Bundan keyin hammasi tayyor bo'lgandan keyin prezidentlarga hisobot berib, mana shu summit tayyor bo'ldi, o'tkazilsa bo'ladi deb shu hisobotni biz berishimiz kerak. Bu ham o'ziga yarasha endi institutsionalish bo'lmasa ham o'ziga yarasha tartib-intizom asta-sekin tug'ilyapti. Bu birinchidan, ikkinchidan boshqa davlatlarni kelajakda boshqa davlatlar bilan qanday biz shu hamkorligimizni davom etamiz. Mana biz Toshkentda bo'lgan o'sha uchrashuvda kelishdik. Kelajakda yanagi uchrashuv bu Qirg'izistonda bo'lib o'tadi. Bundan tashqari Qozog'iston tomonidan ham taklif bor Turkistonda o'tkazish. Ya'ni bu doimiy asosda shu uchrashuvlar o'tkaziladi. Lekin Toshkentda o'tkazilgan uchrashuv shuni ko'rsatdiki, hattoki kun tartibida biz juda katta bu murakkab, hal bo'la olmaydigan masalalarni kiritganimiz yo'q. Lekin baribir bu masalalar ko'tarildi. Masalan, suv masalasi, masalan, energetika sohasidagi hamkorlik, masalan, transport kommunikatsiyalari, xavfsizlik masalalari. Bu nuqtai nazardan bu juda foydali bo'ldi. Nega deganda, bugun bu rasmiy shaklda kun tartibiga kiritilmagan bo'lsa, yanagi uchrashuvda albatta mana shunga o'xshagan masalalar kun tartibiga kiritiladi va buni bu masalalarni hal qilish hamma davlatlarni manfaatlariga to'liq javob beradi deb o'ylaymiz. Ma'lumki, O'zbekiston ko'p yillardan beri Afg'oniston xalqiga, o'sha ko'p yillik urushlardan aziyat chekib kelayotgan afg'on xalqiga ushbu mamlakatda tinchlik, barqarorlik o'rnatishga, mamlakatni iqtisodiy qayta tiklash ishlariga keng qamrovli yordamlar berib kelyapti. Shuni inobatga olgan holda ushbu mamlakatdagi hozirgi vaziyat, uni kelgusidagi rivoji haqida fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Rahmat. Birinchi marta mana shu muxolifat, oppozitsiya, toliblar, markaziy hukumat
özlerini bana şu diyalogga, uçraşuga, müzakarlarga tayyarligini bildirişti. Talibanlarda rahbarları kelişipti. Bana şu ok atıştı, zoravonligini toxtatış doğrusu da bunlar özlerinin fikrini bildirip tayyarligini bildirişi yaptı. Eğer bana şu şunday bolsa, hükümette delegasiyası teşkil etiladi ve bana şu birinci diyalog, birinci uçraşular başlanadı. Lekin bitta qandaydir biz o'ylamaymiz ki bu shu uchrashuv boshlansa yaqin o'rtada hamma masalalar bo'yicha kelishib olishadi deb. Bu uzoq muddatli muzokaralar bo'ladi, hali ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Lekin baribir bu mana shu bitta yagona alternativa. Faqat shu muzokaralar. Nega deganda qurol ishlatib bu masalani hal qilish mutlaqo bo'lishi mumkin emas. Nega deganda mana 40 yillik tajriba bor, o'sha yerdan xulosa chiqarib shuni aytishimiz mumkin. Yana bir muhim narsasi bor bitta. Bu region darajasida bir-biriga yaqin mana shu bir munosabat bildirish. Bu juda muhim narsa. Mana shu mintaqadagi davlatlar, Markaziy Osiyo, Pokiston, Hindiston, Eron va 3-chi darajasi bu yirik-yirik davlatlar. Menimcha bugungi shu ijobiy tomoni global darajasida shundan iboratki, yirik davlatlar mana Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy Xalq Respublikasi, bular hammasi bularning munosabati bir-biriga juda yaqin, bular mana shu tinchlik o'rnatish jarayonini to'liq qo'llab-quvvatlashyapti va shu nuqtai nazardan biz mana shu har xil formatlarda uchrashishga tayyormiz va O'zbekiston tinchlik o'rnatish jarayonini kelajakda ham qo'llab-quvvatlaydi. Xulosa o'rni solsangiz bir narsani so'ramoqchi edik sizdan, bu juda muhim. Chunki mana shu 3 yil davomida O'zbekiston juda shiddatli investitsiyaviy siyosat olib boryapti. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu bo'lib o'tgan saylovlar yirik investorlarni va biz bilan qiziqayotgan yirik davlatlarni fikrlarini qanchalik o'zgartirishi mumkin va umuman saylovlarning demokratik o'tishi O'zbekistonning iqtisodiy potensialiga, iqtisodiy strategiyasiga qanday ta'sir qilishi mumkin? Muhim savolni berdingiz. Saylovlar bu faqatgina u nomzod yoki bu nomzodni o'rtasidagi bo'lgan bizni tanlovimiz emas. Saylovlar bu ichki siyosatimizni, tashqi siyosatimizni eng muhim belgilovchi omillardan biri. Masalan aytaylik, o'sha yana bir aytamiz, oxirgi davrlar mobaynida bizga meros qolgan, to'planib kelgan muammolarning negizida yotgan eng asosiy omillardan biri bu davlat qurilish tizimi, davlat boshqaruv tizimini takomillashtirish masalasi bo'lib kelgan. Bular nimaga bog'liq? Parlament birinchi navbatda bu soliqlar, bu byudjet, bu mintaqalarning rivojlanishi. Mana bu yerda va eng muhim balkim parlamentning roli bu qonunlarni ishlab chiqish va bu qonunlarni bevosita iqtisodiy rivojga, ijtimoiy taraqqiyotga bevosita ta'siri bilan belgilanadi. Odamlar nafaqat unga yoki bunga boshqaga ovoz berayotgani yo'q. Odamlar o'z kelajagi uchun, o'z turmush darajasi uchun, og'irini yengil qilish uchun, o'z umidlari ro'yobga chiqish uchun ovoz beryapti. Bular esa bevosita birinchi navbatda iqtisodiy va ijtimoiy siyosat bilan bog'liqdir. Oxirgi yillar mobaynida biz bilamiz, mana shu oldingi iqtisodiy va ijtimoiy siyosatni o'zgartirish borasida muhtaram prezidentimiz ayniqsa 2017 yildan boshlab yangi iqtisodiy siyosatni ilgari surildi va bu harakatlar strategiyasida o'z ifodasini topgan. Uni 5 ta yo'nalishlari bor. Bu birinchidan investitsiyalarni ko'paytirish, ikkinchidan tashqi siyosiy aloqalarimizni liberalizatsiya qilish va rivojlantirish. Biznes iqlimni, ya'ni ishbilarmonlar uchun muhitni takomillashtirish va shu bilan birga raqobatni kuchaytirish, monopoliyani barham berish va nihoyat bu mintaqalarni rivojlanish. Bu borada bizda nihoyatda ko'p raqamlar bor. Nima ishlar qilingan va nimaga erishilgan? Bu men bitta ikkita raqamlarni sizlarga aytishim mumkin. Masalan, aytaylik, mana hozirgi bizda iqtisodiyotimizdagi struktur o'zgarishlar. Ko'pincha biz buni e'tibor bermaymiz, lekin mana qaranglar, shu 3 yil mobaynida bizdagi sanoatni ulushi yalpi ichki mahsulotimizda 22%dan 30%gacha ko'paydi. Bu iqtisodchilar tushunadi, qanchalik bu katta ahamiyatga ega bo'lgan yutuq. Yoki mana aytaylik, mana eksport deymiz. Shu 3 yil mobaynida O'zbekiston eksporti, ya'ni xorijiy davlatlarga bizni sotayotgan tovarlarimiz
umumiy qiymati 1.5 barobar ko'paydi va hozir qariyib 20 milliard dollarga yetdi. Biz o'z vaqtida bu haqida hattoki biz nima deydi, armon ham qila olmas edik. Shu bilan birga bizga kelayotgan investitsiyalar. Bular shu 3 yil mobaynida 2 barobar ko'paydi va ichki yalpi mahsulotimizni 35% ni, 3 yil oldin atay 25% ni tashkil qilardi. Bu borada shuni aytish kerakki, joylarga mintaqalarni rivojlanishga imkoniyat yaratyapti. Mana biz ko'pincha aytamiz, obod mahalla joylarga rivojlantirish uchun 550 million dollar mana 3 yil mobaynida ajratildi. Bu nihoyatda katta mablag'dir. Mana endi hozir biz yangi parlamentni sayladik. Uni oldida katta masalalar turibdi. Shu jumladan qonunchilikni takomillashtirish, hukumatni faoliyatini nazorat qilish, bularning ichida qaysi birlari bor? Inflyatsiyani kamaytirish. Aytaylik, bu yerda bizni inflyatsion targetirovin deymiz, ya'ni maqsadlik bir parametrlarga erishish bo'yicha bu parlamentdan bevosita bog'liq. Aytaylik, mana yangi ish o'rinlarini yaratish biz uchun nihoyat muhim masala. Hozir bizda liberallashtirilish siyosati borgandan keyin ko'p korxonalar o'z-o'zidan raqobat bardosh bo'la olmaydi. Bu bizni bu masalani yanada keskinlashtiradi va bu parlamentdan mana mashu nosamarador, samarador bo'lmagan korxonalarning o'rniga yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha ishni olib borish kerak. Yoki aytaylik, men doim shuni qaytaraman, mehnat unumdorligi. Afsuski, ko'p yillar mobaynida shunga e'tibor bermadi. Ko'pincha bir xil aytadiki, nimaga maosh o'smaydi? Nega ish haqqi ortmaydi? Ish haqqi mehnat unumdorligi oshmasa orta olmaydi. Bu iqtisodiy qonun. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy balanslar yo'qoladi va inflyatsiya yanada avj olib ketadi. Shuning uchun bu bir-biriga doim bog'liq bo'lish kerak. Lekin mehnat unumdorligi nimaga bog'liq? Ta'lim tizimiga. Chunki mehnat unumdorligi malaka, odamlarning malakasi. Bu borada dasturlarni parlament nazoratga olish kerak. Iqtisodiy modernizatsiyaga bog'liq. Buni ham bu parlamentimiz umid qilamizki, yuqori professional darajada o'z ishini olib boradi. Bunday muammolarni biz talay, uni davom ettirishimiz kerak va o'ylaymanki, kelajak press klubni majlislarida biz parlament a'zolaridan iltimos qilamiz, shulardan mana shu masalalar bo'yicha aniqroq va chuqurroq kirib borishlarini. Hurmatli spikerlar, ochiqlik uchun minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar, xalqaro tashkilot rahbarlari, hurmatli elchilarimiz, sizlarga ham vaqtingizni ayamay bizning maydonimizga kelganingiz uchun rahmat. Jaloliddin, O'zbekiston haqiqatan ham 22 dekabr imtihonidan o'tdi. Saylovlar o'tdi, yaqin kunlarda umumiy natijalar bilan ham, yakuniy natijalar bilan ham tanishamiz, lekin bahs tugamadi. Aynan xalqaro press klub va'da qilgan hukumat, partiya va parlament uchligini bir joyda yig'ib, bir oyda kamida bir marta, reglament bo'yicha biz 2 marta dedik, bizni qo'llab-quvvatlashdi. Siyosiy debatlarni, bahslarni davom ettirishni. Saylov natijalari kimnidir xursand qildi, kimnidir xafa qildi, bu ham albatta tabiiy jarayon. Asosiysi saylovlar xalqimiz irodasini namoyon qildi. So'nggi 3 yilda bo'layotgan o'zgarishlar, ijobiy o'zgarishlarning asosiysi, asosan so'z erkinligiga, inson huquqlariga katta e'tibor berilyapti. Xalqaro dunyo hamjamiyati, siyosiy doira vakillari buni e'tirof etishmoqda. Eng asosiysi mana shu ijobiy o'zgarishlarni xalqimiz sezishi, his qilishi biz uchun asosiy va O'zbekiston xalqaro hamjamiyatga ochilib boryapti. Bunda xatolar bo'lishi tabiiy, bizga maktab bu xatolarni umum jamiyat xatosi deb qabul qilamiz va biz jurnalistlar ham ushbu xatolarni to'g'irlashga va maqsad sari odimlashga albatta juda mas'ulimiz. Demak, O'zbekiston 24 telekanali, davlat, nodavlat telekanallar orqali bizni kuzatib boring. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling. Salomat bo'ling.